Hurmatli prezidentimizning farmon qarorlari va obod qishloq davlat dasturi hamda Qoraqalpog'iston Respublikasiga tashrifi davomida berilgan topshiriqlar asosida joriy yilda tumanimizda qurilish sohasida bir qancha qurilish ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. Joriy yilda tumanimizda qurilish sohasida bir qancha qurilish ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. Jumladan İctimai saha obyektlerine, iki de mektepke yeniden spor zal, iki de mektepke, iki mektepte rekonstruksiya işleri ve üç de mektepte kapital tamirlash işleri alıp varıldı. Üç de devlet mektepkeçe talim teşkilatları yeniden, bir de devlet mektepkeçe talim teşkilatları rekonstruksiya işleri becerilip, öz müddette kuruluş işleri yekunlanıp, faydalanışken tapşırıldı. Tumanda jami 67 kilometr yo'llarda ta'mirlash ishlari olib borildi. Shundan 6 kilometr sement beton, 9 kilometr asfalt, 52 kilometr ichki tuproq yo'llari shag'allashtirildi. Ovul va mahallalarda 7.4 kilometr piyodalar yo'lakchasi qurilib va 628 dona tungi yoritgichlar o'rnatildi. 3 ta ovul va mahallalarda aholiga qulay bo'lish uchun tibbiy konteynerlar qurildi. Tumanda jami 67 kilometr yo'llarda ta'mirlash ishlari olib borildi. Shundan 6 kilometr sement beton, 9 kilometr asfalt, 52 kilometr ichki tuproq yo'llar shag'allashtirildi. Ovul va mahallalarda 7.4 kilometr piyodalar yo'lakchasi qurilib va 628 dona tungi yoritgichlar o'rnatildi. Aholiga sifatli elektr energiyasi yetkazib berish bo'yicha yangidan 8 ta transformator o'rnatildi va 14 kilometr elektr tarmoqlari tortildi. Bugün yine Abad Kışlak Desturu'da Navoiy Ovul Qarorlar Yig'inida 199-200 transformatorlarımızda rekonstruksiya modernizasiya işleri kirtilgan edi. Şundan hazır 199 transformatorımıza 250 kva transformator, qo'shimcha transformator o'rnatilib 3,5 kilometr hava tarmoqlari rekonstruksiya modernizasiya bo'ldi. Hazır şurada yangi qurilgan transformatorımızdan 100'den ziyat ahalımız tarmakka ulanıp, üzliksiz ve sifatli elektriğe bilen təminlendir durdu. Bundan taşkarı bize de hazır Gülistan Avul Fıkralı yığında 484. transformatorımızda bu yerden 250 kova transformator, koşunca transformator kurulup, bir de 80 kozalıktan ziyat istimalçılarımız sifatli, üzliksiz elektriğe bilen təminlendir durdu. Tabii gaz yetkazib berish bo'yicha yangidan 7.3 kilometr gaz tarmog'i tortildi. 2.6 kilometr gaz tarmoqlari va 420 dona gaz taqsimlash punktlarida joriy ta'mirlash ishlari olib borildi. Tabiiy gaz yetib bormagan xonadonlarga suyultirilgan gaz balonlari yetkazib berilmoqda. 2022 yil mobaynida 50 qal'a tuman gaz ta'minoti bo'limida Navoiy Mufiy Kutuzda yakalı xanadallarını təbii gazdan təminləş maqsadında Navoiy köçəsindən Berdaq köçəsi geçirək olan 400 metr qısmı mükəmməl təminləndi. Bunun nəticəsində Navoiy Mufiy Kutuzdayı 4 köçənin təbii gaz təminləti yaxşılandı. 2022-ci ildə Fuqaraların təşəbbüslü büdcəti cəmarməs xısalında İstiklal, Abay, İbn Sina Mahallə Kutuzda yenidən təşkil xanımın köçələrdəyi 635 tane xanadanda təbii gaz ilə təminləş məqsədində 18 kilometr gaz quvuru tartıldı. Axçaköl Ofi xududundakı 435 tane xanadanın təbii gaz təminatını yaxşılaş məqsədində 4 kilometr gaz quvuru tartılıb, yengidən gaz quvuru tartılıb, vatandaşa tapşırıldı. Tumanımızın Əmrabad, Gülistan, Navoiy ovullarda yangidan 66.4 kilometr içimlik suyu tarmoqları tortilib, natijasida 1226 xonadon içimlik suyu bilan ta'minlandi. Əmrabad ovulda su taqsimlash inshooti ta'mirlandi. 30 xonadonli, 5 qavatli, 4 ta ko'p qavatli turar joylarining qurilishi ishlari yakunlanib, foydalanishga topshirildi. Thank you.
Kuni kecha hurmatli prezidentimizning oliy majlis va xalqimizga qilgan murojaatida 2023-yilni insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili deb belgilanishi, kelgusi yilda ta'lim muassasalarini zamonaviy talablari asosida qurilish ta'mirlash ishlarida bizga yanada mas'uliyat yuklaydi. Kirib kelayotgan yangi 2023-yil bilan yurtdoshlarimizni chin qalbimdan tabriklayman. Yangi yil xalqimizga tinchlik, totuvlik, salomatlik olib kelsin.